من تاریخمون جدا کوب مامالرمون اوتیشگن جدا کتکت حکومدار لربلن یام میان اوترگن یلکه میلکه بولیشگن جدا کوب تدبیرش لردقلیشگن مدرسه لر خروشگن مسجد لر خروشگن یول لر سالیشگن لیکن اولر حق ده جدا کم قید قلینگن بوسیم اوشه qulyozmalardagi nomlari yo bo'lmasam o'sha qurishgan masjid madrasalar nomi bilan bog'lab berib ketishgan. Nodira begim haqida yozgansiz, Bibi xonim, Turkon xotin haqida yozgansiz. Nima uchun malikalar? Nima uchun malikalarni tanladingiz? Hukmdorlarimiz, podshohlarimiz, sultonlarimiz haqida bilasiz, hatto jahon adabiyotida ham juda ko'ziga ko'rinarli romanlar بعدی اثرلر یازیلگن مثلا امر تیمر حقیده یا بولمسام اوشه باشقه حکومدارلر حقیده جدا کوب اثرلر بتیب کتیلگن لیکن اولارنی یانیدگی اوشه مامالارمز حقیده معلوماتلر جدا کم دنیا ادبیاتیگه کورک بیردیگن دنیا ادبیاتینی دنیا اوقوچیلارنی حیرتگه سالادیگن ملیکلارمز ایشلری حقیده اولارنی بنیادگرلیکلری حقیده البته کیمدیر یازیشی کرک o'sha narsa masalan men faxrlanaman shu meni chekimga tushganidan. Mana Bibi xonim haqida gapirilganda Sohibqiron Amir Temurning maslahatchisi bo'lgani haqida ham aytiladi. Siz qaysi tarixiy manbalarga tayandingiz asarni yozishda? Men bilasiz Amir Temur davrida tarixchilar Yazdiy, Shomiy birga yurishgan Abdurazoq Samarqandiyni otalari, dadalari birga yurishgan, juda ko'p tarixchilar birga yurishgan, safarlarda bo'lishgan va tarixni albatta o'zlari qayd etib ketishgan. Men Bibi xonim bilan Amir Temur haqidagi manbalarda Shomiyni asarlaridan, o'sha Zafarnomadan, Yazdiyni asarlaridan, keyin Hofiza Abrudan, Mirxonddan juda ko'p hozir juda ko'p manbalar. O'shalardan foydalandim. Saroy Mulk xonim yoki Bibi xonim haqida gapiradigan bo'lsak, Saroy Mulk xonim Chig'atoy xonlaridan bo'lgan, Qozon xonning qizi bo'lgan. Saroy Mulk xonim voyaga yetgandan keyin Movarannahr hukmdori Qozog'onning nabirasi Amir Husaynga turmushga uzatilgan. 1370-yil Amir Temur Amir Husaynni jangda yengib qatl ettiradi va Movarannahr hukmdoriga aylanadi. Shundan keyin Amir Temur Saroy Mulk xonimni, ya'ni Amir Husaynning xotini Saroy Mulk xonimni o'z nikohiga oladi. Shunday qilib, Sohibqiron Amir Temur Ko'ragon unvoniga musharraf bo'ladi. Ko'ragon bu kuyov demakdir. Bibi xonim yoki Saroy Mulk xonim qanday ayol bo'lgan? Bibi xonim nihoyatda zukko ayol bo'lgan, bilasiz. Yazdiyda ham bor bu narsa. Aqlli, dono, o'sha avlodlarga nihoyatda yaxshi tarbiya berganligini, Shohruh Mirzoga yaxshi tarbiya berganligini, yo bo'lmasam o'sha Xalil Sultonga yaxshi tarbiya berganligini. Albatta tarixiy asarni yozishda tarixiy manbalarga tayaniladi. Lekin albatta yozuvchi o'zini badiiy to'qimasini ham kiritadi. Shunday emasmi? Sizning asarlaringizda qanchasi badiiy to'qima, qanchasi tarixiy manbalar asosida? To'qimada qanday bo'ladi? Masalan, u kishi haqida, Bibi xonim haqida bir joyda keltirilyapti. Misol uchun Xalil Sulton shunday nonko'rlik qildi deyilganda, demak, aytilgan ta'rifdan voqeani mantiqiy jihatdan asoslab to'qiganman. O'sha yerda bayon qilingan narsani badiiyatga aylantirib, endi o'sha mantiqiy jihatdan dialoglar qo'yib, suhbatlar qo'lib yozganman. Bu shaxsiyatlarni o'rganayotgan paytingizda o'zingiz uchun qanday yangi ma'lumotlarni kashf qildingiz? Bu ayollar sizni nimalari bilan o'zlariga rom qilishdi? Bibi xonim haqida asarga kiritilmagan juda ko'p joylari ham bor, o'zim biladigan. Masalan, Bibi xonim hamma ishda aql bilan Amir Temur hazratlariga maslahat berib turgan. Chunki maslahatni ham har kim bera olmaydi. Maslahatni ham faqat aqlli odamlar beradi va yana bilingki, o'sha Amir Temurdek insonga beriladigan maslahatni darajasi qanday bo'lishi kerak.
Shohruh Mirzoni uylanish vaqtidagida misol uchunda. Chunki Amir Temur hazratlari nabiralarni uylantirsa ham yo bo'lmasam turmushga berish vaqtida ham albatta uni zotigacha surishtirishni lozim deb bilganlar. Insonda deydilar Amir Temur hazratlari nasab va hasab iste'dodi bo'ladi. Nasab bu endi avloddan avlodga o'tadigan o'sha shan shuhratli bir nima. Hasab insondagi iste'dod. Gavharshod begimni ko'rishga yuborganlarida Gavharshod begim so'zanaga gul chizib o'tirgan bo'ladilar. Gul chizilganda ko'radiki, demak, bu iste'dod. Unda iste'dod bor. Shunda aytadilarki, nima, men bordim, ko'rdim. Mana shunday shunday iste'dod. Aytadilar, faqat men suhbatlashib ko'rganimda qat'iyatli, urug'larda ham gap ko'pda. Nayman urug'idagi odamlar qat'iyatli, jangariroq, to'g'ri so'z deyishadi bularni urug'ini. Shohruh Mirzo dinga berilganroq, muloyimroq. Bu qiz uni nima qilib olmasmikan? Er sifatida, podshoh sifatida o'zini so'zini o'tkazadigan bir malika bo'lmasmikan deganlarida aytadilarki, u deydi, insonni o'ziga bog'liq deydi. Shahzodamiz muloyim, so'zi o'tmaydigan shahzoda bo'ladigan bo'lsa, boshqa ayollarga ham so'zi o'tmaydi deydi. Lekin agar Gavharshod begim so'zi o'tadigan yaxshi qiz bo'ladigan bo'lsa, ertaga malika bo'lganda ham Shohruh Mirzoni xatolarini to'ldirib ketadigan, unga yordamchi bo'ladigan malika bo'ladi deydilar-da. Shunda Amir Temur hazratlariga ma'qul bo'ladi bu gap. Endi bu maishiy masalalarda davlat darajasida ham maslahatlar bergan borasida tarixchilar yozishganmi, nimalar deyilgan? Albatta maslahat bergan. Manbalarda, mana manbalarda bilasiz, Mironshoh Mirzo ham nihoyatda talantli, iste'dodli va boshqalar bilan yaxshi haligi munosabatda bo'ladigan shaxsoda bo'lgan. O'rtada xatoliklar o'tadimi? Er-xotinning orasida nimani borib Amir Temur hazratlariga Xonzoda begim yetkazadilar. Amir Temur hazratlarini yomon ko'radigan bir viloyatni boshliqlari bilan yaqin bo'lib olishib, ulardan ichida shoirlari bo'ladi, Amir Temur hazratlarini shaniga tegadigan she'rlar yozgan bo'ladi-da. Shularni olib kelib Amir Temur hazratlariga ko'rsatadi. Bibi xonim bundan xabardor bo'ladi, sababi Amir Temur hazratlarining yoniga kirishlaridan oldin Xonzoda begim Bibi xonimni oldilariga kiradi. Oldilariga kirib arz qiladilar. Arz qilganda aytadi, sen bu so'zlarni gapirmagin deydi. Chunki deydi, ham senga yomon bo'ladi deydi, ham shahzodamizga yomon bo'ladi deydi. Ham dunyoviy ishlarda deydi, Amir Temur bilan ularni o'rtasida yomon bo'ladi. Sen ko'rmaslikka olgin deganda ham baribir Xonzoda begim bergandan keyin ham baribir maslahatda Amir Temur hazratlari chaqirganda Shomiyda ham bor, Abdurazoq Samarqandida ham bor. Bu she'rlar to'g'ri deydi. Bu she'rlar uchun siz qancha jahl qilsangiz ham, hatto yasoqqa buyursangiz ham, biror bir nima farmon berishingiz ham mumkin, o'ldirish ham mumkin. Lekin bu bilan deydi, nafaqat masalan Mironshoh Mirzoga, davlatga ziyon bo'ladi deganlarida Amir Temur hazratlari haqiqatdan ham Bibi xonimni gaplariga kiradi va Mironshohga jazo bersa ham haligi viloyatni nimalariga, hokimlarini bilmaslikka olib qo'yadi. Ana shunday nimalari bor Bibi xonimni. Gavharshod begim Chig'atoy ulusi zodagonlaridan G'iyosiddin Tarxonning qizi bo'lgan. U voyaga yetgach 1393 yil Amir Temurning o'g'li Shohruh Mirzoga turmushga beriladi. Gavharshod begim bilan Shohruh Mirzoning nikohidan 3 o'g'il, 2 qiz dunyoga kelgan. Ulardan biri Mirzo Ulug'bekdir. Gavharshod begim yana bir Temuriyzoda hukmdor, Xuroson hukmdori Abu Said Mirzoning farmoni bilan qatl etilgan. Uning maqbarasi Hirotda joylashgan. Mana tarixdan bilamiz, Gavharshod begimning umri nihoyatda fojiali yakunlanadi. Tarixiy ma'lumotlarni o'rganayotgan paytingizda shu hukm qanday chiqarilgani, qanday ayblar asosida chiqarilgani borasidagi faktlarga duch keldingizmi? Nima deyiladi u yerda? Men masalan manbalardan chetga chiqmaslikka harakat qildim. Gavharshod begim haqida gapiradigan bo'lsak, bu ham Abdurazoq Samarqandida to'liq yozilgan o'lim jazosiga tortilgandagi
vaziyatlarni ham xuddi asarda qayd qilingan, faqat uyurda bayon qilingan, lekin men voqealar asosida berdim uni. Va Abu Said Mirzo, bilasiz, Abu Said Mirzo o'ldirgan deyilyapti. Shomiyda ham, masalan, Yazdiyda ham. Men Shomiydan ham ko'ra, Yazdiydan ham ko'ra, chunki Abdurazoq Samarqandiy birgalikda yashashgan. O'sha Shohruh Mirzo saltanatida yashagan. Shu uchun ham Abdurazoq Samarqandiyni manbasiga tayangan holda Gavharshod begimni uyidan olib ketyapti. O'sha taxtiravonli aravaga solib ketyapti. Ichki kechinmalarini berdim. Bog'izog'onda o'ldirildi deyiladi. Bog'izog'ondagi ko'shkka olib kelinadi-da. Ulamolar, fuzalolar, saroy ayonlarini ichida savol so'roq qilinadi. Endi savol so'roq qilinganda nima qilindi? Bilasiz, nimani Abdulatif Mirzoni o'g'illari bunga ochiqdan ochiq Abu Said Mirzoga bo'yin egmaydi-ku. Hammasi ham, masalan, Husayn Bayqaroy ham, boshqa-boshqa shahzodalar ham, chunki juda ko'pchilik shahzodalarni Samarqandda o'zida o'ldirib yuborgan. Gavharshod begim Abdulatif Mirzoni xotini kelib iltimosga keladi-da, nima Abu Said Mirzo nima qilmasin degan ma'noda. Keyin bu aytadi, "Seni bolalaring" deydi, "o'ch olishga harakat qilyapti. O'ch olinmaydi" deydi. Taxtga o'tirmoqchi bo'lgan odam o'ch olinmaydi. Sabr qilish kerak, kutish kerak deganda, "Yo'q" deydi. "Bu o'ch olmasa meni bolalarimni o'ldiradi" deydi-da. Xullas qilam, o'shalarda ichidagi nimani bular o'ylaydiki, Gavharshod begim shahzodalarni yo'naltirayotgan birdan-bir yagona inson Gavharshod begim deb o'ylaydi. Sababi ayonlar ham uyurdagi juda ko'pchilikni fikri bilan Gavharshod begimni yelkasiga qo'yiladi bu ayb. Va u jahli chiqqanidan, Abu Said Mirzo jahl chiqqanidan beixtiyor oniydan berilgan hukm. Bunga lekin Gavharshod begimni o'zi ham aytadi, chunki Allohdan berilgan nimaga meni deydi anaqam yo'q, demak bugun kunim bitishi kerakmi, bitishi kerak, u tayyor bo'ladi. Gavharshod begimni o'sha davrdagi shahzodalar o'rtasida boshlanib ketgan taxt taloshlari, qudrat uchun kurashlar qurboni bo'lib ketdi deb aytsak qanchalar to'g'ri bo'ladi? Xuddi shunday, xuddi shunday. Bunday asarlar bugungi avlodga nima beradi? Siz nima demoqchi bo'ldingiz bu asarlaringiz bilan? Ayol, bilasiz, O'rta Osiyo xalqlarida ehtirom qilingan. Bizda hukmdorlar, umuman erkaklar ayollarga nisbatan juda katta ehtirom saqlangan. O'sha Tumaris mamamiz timsolida ham, yo bo'lmasam Bibi xonim timsolida ham, Gavharshod begim timsolida ham, Nodiraye Davron timsolida ham, o'sha turkon xotinlar timsolida ham bu narsani ko'rish mumkin. Hadislarda ham bor. Muslim va muslimalarni o'qishi albatta joiz, to'g'rimi? Bu narsani hatto Ulug'bek Mirzo Buxorodagi madrasada ilm olish muslim va muslimalarni tarzi sifatida kitoba qildirilgan. Bolalar tarbiyani uyda oladi, onalardan oladi. Ona ilmli bo'lsa, ma'rifatli bo'lsa, o'sha bolalar albatta ilmli, ma'rifatli bo'ladi. Nima demoqchiman? Bu asarlarni asosan avlodlarimizga o'rnak bo'lishi uchun yozdim. Avlodlarimiz mana bugungi kunda, bugungi manfaatlashgan kunda, qarang, globallashuv davrida biz o'zligimizni yo'qotib borayotgan bir haligi pallada bunday asarlarni o'qish kerak. Bunday asarlardan tariximizdan saboq olishimiz kerak. Biz yomoni saboq bo'lishi kerak, yaxshisi o'rnak bo'lishi kerak. Biz qanday avlod edik? Qanday ajdodlarni merosxo'rimiz? O'sha ruh, o'sha bizdagi or, nomus, jasurlik saqlanib qolishi kerak.